Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Breaking brend asosida ishlab chiqarilayotgan dekorativniy plitkalarimizni navbatdagi obyektimizda qisqacha video обзор qilib berishlikni niyat qildik. O'rtoqlar, klientimiz tomonidan tanlangan plitkamizni nomi Tosna Mini deb nomlanadi. Deyarli bu ko'cha qismimiz почти tayyor holatda. Azizlar, ko'rib turganinglardek, qo'limizning ichki qismini ko'rinishi. Bizga juda ko'p savollar kelib tushadi. Plitkalarni shoftini qanday va nima bilan to'ldiramiz degan savollarga bizda maxsus 3 xil rangda ko'rinishga ega bo'lgan затирка larimiz bor. Bu klientimiz tomonidan tanlangan затирка miz oq. Va shunday maxsus qopchalar orqali to'ldirib chiqiladi. Kimga videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Pastda nomerlar qoldiramiz, to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqishinglar mumkin.